Ага, хоп, хоп. Бошка савол берин, устоз. Акбар Нурматович, ана ройца. Юлюля бияна, ма бошинг янма кеймасин, тоор жоап берганим. Бутунли ок пай пади йоқ ташаган бўларди. Вай. Йоқ, бошқа беринглар, мани қилмаганлар. Қўқанга. Ўзим қўқонлиман чунки. Тезлашинг. Anova universitet tomonidan bir Anova 1-oktyabrga narsa tashkillashtirilayotgan shan syomkasi. Gapiryapsiz nimami? A nima deb boshqa? Soat 10 da ketganman. O'zbekistonni 3 ta so'z bilan ta'riflang. O'zbekiston jurnalistika universiteti. Yo'q. Yangi, yosh, intiluvchan. O'zbekistonni 3 ta so'z bilan. Muhimjon Qirg'izboyev bilan O'zbekistonning qaysi tarixiy shahriga ekskursiya qilishni xohlaysiz? Qirg'izboyev domla bilan iloji bo'lsa Toshkent shahrining o'zida Islom Karimov muzeyiga sayohat tashkillashtirishni istagan bo'lardim. Qo'qonga. O'zim Qo'qonliman chunki. Sayohat bering, sayohat. Akbar Nurmatov olib ketaman. Dunyo bo'ylab sayohat qilmoqchi bo'lsangiz, qaysi o'qituvchini o'zingiz bilan birga olgan bo'lardingiz? Albatta, Akbar Nurmatovni olib ketgan bo'lardim. O'qituvchini o'zim bilan olib ketadigan bo'lsam, albatta Akbar Nurmatov olib ketgan bo'lardim. Birinchi sessiyadan olgan taassurotingiz? Voy, kursdoshlarim meni yomon ko'rib qolishgan. Men fakultetim dekani bo'lib qolsam. Ko'plab ishlar avvalga oshirgan bo'lardim. Birinchi ishni biznesga qaratardim. Keyin futbolga e'tibor qaratardim. Ustozlardan olgan birinchi taassurotim Akbar Nurmatovichni birinchi marta darsga kirganlar bo'lsa kerak. Endi gapir uslublari menga boshda g'alati bo'lgan, keyinchalik o'ylab qarasam ancha yaxshi ekan. Noodatiy dars o'tishlari. Agar siz fakultetingiz dekani bo'lib qolsangiz. Universitetda eng kech ketgan vaqtingiz. Soat 10 da ketganman. Maqola yozish paytida. Ustozlardan olgan birinchi taassurotingiz? Ustozlardan olgan birinchi taassurotim? Nima muncha kattalikchi ekan bo'ladi deganman. Gapiryapsiz nimami? Asosiysi menga o'sha munosabatimiz, kirishimliligimiz i birinchi sessiyadan olgan taassurotingiz? Birinchi sessiyada to'g'risi shu universitetda o'ylaganman. Agar universitet rektori oltin baliq tutib olganda, qanday 3 ta tilakni tilagan bo'lar edi? Birinchisi hamma o'quvchilariga menimcha Zbigniew Bzezinskiyning asarini o'qitgan bo'lardi. Ikkinchisi Pozner bilan albatta uchrashgan bo'lardi. Uchinchisi yer yuzidan butunlay oq paypoqni yo'qib tashlagan bo'lardi. Eng sevimli faningiz? Eng sevimli fanim jurnalistikada kreativ fikrlash. Nimaydi? Jurnalistikada kreativ fikrlash. O'zbekistondagi qaysi o'qituvchini o'rnida bo'lishni istardingiz va nimaga? Nafisa opani o'rnida bo'lishni istayman. Chunki samimiylik uchun. Ujukuni 3 ta so'z bilan ta'riflang. Ujukuni 3 ta so'z bilan ta'riflasam, yangi porlayotgan quyosh.